Bizadan Gentrani zo'rini so'raganlar uchun maxsus 2022-yil Gentra, tayyor mashina, hech qanaqa aybi, kam-ko'sti yo'q. Американский Optra LED, balon to'rtta yumshoq, mejigar pult, metan gaz, xullas olasizlar, haydaysizlar, motor, ходовой, hech qayerda hech qanaqa ishi yo'q. Salonlari ham, kuzovlari ham ideal holatda turibdi. Men o'zim ko'rib tekshirdim, ya'ni o'zinglar ham bemalol ko'rib tekshirib olsanglar bo'ladi. Avtomat коробка, 99 ming yurgan, hamma yog'i чёткий holatda turibdi. Metan gazni ham yaxshisini qo'ydirib qo'yish kerak a. Test monitori bor. Xullas tayyor mashina, сиденья lari ham urinib ketmagan. Orqa salonlari ham аккуратный bo'lib, чёткий bo'lib turibdi. Olgan odam maza qilib haydaydi, xudo xohlasa. Orqalarida Optralar bilan mana sizlarga tayyor mashina. Задний kameralari ham bor ekan. Xo'p, mashinada 3 santimetr пятно si bor ekan. Mashinada boshqa joyi top-toza dedilar. 12 500.